Assalamu alaikum, hürmetli dinleyiciler. Bugünkü maruzamız mavzusu MED-12 barmaq ilçək yara kasallıkları, onların patofiziologiyası və farmakoterapiyası haqqıdır. Birinci rejamız, demək, MED-12 barmaq ilçək yara kasallıklarının kilib çıxış səbəbləri və turları. İkinci rejim, MED-12 barmaq ilçək yara kasallıklarının patogenezi. Üçüncü rejim, MED-12 barmaq ilçək yara kasallıklarının farmakoterapiyası haqqıdır. Endi biz medani himoya qiluvchi va agressiv omillarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, agressiv omillarga kirar ekan egzogen faktorlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, dori vositalari, nikotin, alkogol, atrof muhitdagi ekologik holatlar hisoblansa, endogen faktorlarga esa xlorid kislota, pepsin, o't kislotalar, lizolistitin va boshqalar ko'rishimiz mumkin. Endi himoya omillariga esa kerakli miqdorda bikarbonatlarning sekretsiyasi, meda shilimshig'i, demak, ya'ni slizini, medani o'sha shilimshig'i yoki slizi hisoblansa, hujayralarning butunligi, undan tashqari va regeneratsiyasi ham aynan himoya omillariga kiradi. Himoyalovchi prostaglandinlarning ishlab chiqarilishi, meda shillik qavatining qon aylanishi bilan yetarli ta'minlanganligi ham himoya omillari bo'lib xizmat qiladi. Endi MED-12 barmoqli ichak yara kasalligining kelib chiqish sabablarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, mikroorganizmlar Helicobacterium pylori 90%dan 90% kasallarda aniqlanishligi, doimiy ravishda ovqatlanish rejimini buzilishi, nefruhiy qo'zg'alishlarni, ya'ni stress holatlarini bo'lishligi, meda himoya omillarining susayganligi, zararli odatlar, kashandalik, alkogolga ruju qo'yish, ayrim dorilarni noto'g'ri qabul qilish, irsiy omillar aynan o'sha kelib chiqishini sabablari, aynan 12 barmoqli ichak yara kasalligini qo'zg'atuvchi sabablardan bo'lishi mumkin ekan. Endi ushbu slaydda aynan oshqozonda joylashgan va 12 barmoqli ichakda joylashgan yaralar tasvirlangan. Mana ko'rib turganingizdek, oshqozondagi va 12 barmoqli ichakda joylashgan yaralar, demak, tasvirlangan. Bundan keyingi slaydimizda ham xuddi shunday, mana oshqozondagi va 12 barmoqli ichakdagi yazvalar tasvirlangan. Bu slaydda esa Helicobacter pylori, demak, mikroskop ostida ko'rilgandagi holati tasvirlangan. Endi belgilarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, erta og'riqlar, ya'ni ovqat yeganda og'riqlarning bo'lishi meda yuqori qismida yara borligini bildiradi. Och yoki kechki og'riqlar 12 barmoqli ichak yarasida. Jig'ildon qaynashi, qusish, ko'ngil aynish, og'riq tufayli ovqatlanishdan qo'rqish holatlari ham aynan oshqozon ichak yara kasalliklari belgilaridan hisoblanadi. Tashxis qo'yishda fibrogastroduodenoskopiya o'tkazish, laboratoriya tashxisi, meda shirasini tekshirish, bakteriologik analiz, endoskopiya o'tkazish, qorin sohasida rentgen tekshiruvi, bariy sulfat yordamida rentgen tekshiruvi o'tkazish. Keyingi slaydda MED-12 barmoqli ichak yara kasalligining asoratlari haqida to'xtalib o'tilgan. Bunda yaradan qon ketishi yoki axlatda yashiringan qon aniqlanishi bu asoratlardan bittasi. Ikkinchisi postgemoragik anemiyalarni keltirib chiqarishi, uchinchi yara penetratsiyasi, ya'ni tarqalishi mumkin ekan. Bundan tashqari malignizatsiya, o'smaga aylanishi, bundan tashqari perforatsiya, o'tkir peritoneal rivojlanishi va chandiqli deformatsiyalarni berish holatlari aynan 12 barmoqli ichak yara kasalliklarini asoratlari bo'lib hisoblanadi. MED-12 barmoqli ichak yara kasalligini tasnifini ko'rib chiqadigan bo'lsak, sekretsiya qobiliyatiga ko'ra normal sekretsiya bilan kechadi, demak, normal sekretsiya bilan gipersekretor va gipersekretsiya holatlari bilan kechadigan turlari farqlanadi. Bu o'sha sekretsiyaga bog'liqligiga ko'ra. Endi o'lchami bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsa, kichik o'lchamli, ya'ni 0,5 santimetrli, bu kichik o'lchamli. O'rta o'lchamliga, agar o'sha o'rtacha kattalikdagiga 0,5 1 santimetrli bo'lishi mumkin va katta yaralarga kirishi mumkin ekan. O'lchamiga ko'ra 1,1 2,9 santimetrli yaralar va gigant turi ham mavjud bo'lib, bu 3 santimetrdan katta bo'lgan yaralar aynan gigant
yaralarni tashkil etadi. Endi davolash usullariga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda dieta terapiya, farmakoterapiya va jarroh talab etiladigan bo'lsa, jarrohlik usuli. Endi me'da va 12 barmoqli ichak yara kasalligida parhez qanday bo'lishi kerak? Demak, parhezda ovqat kamdan kam har xil 2-3 ovqat kamdan kam har 2-3 soatda qabul qilinadi. Ya'ni bu nima degani? Ovqatni tez-tez kam miqdorda qabul qilish har 2-3 soatda. Keyingisi ovqat oqsillarga boy bo'lishi lozim. Yangi go'sht, baliq, bulyonlari, tuxum mahsulotlari, tvorog, sariyog, sharbatlar va mevalar beriladi. Keyingisi juda issiq yoki juda sovuq mahsulotlar qabul qilish taqiqlanadi. Qovurilgan ovqatlar, o'tkir choy, kofe, tuzlangan yoki dudlangan baliq, achchiq qalampir, sarimsoq piyoz mumkin emas. Yara kasalligi pankreatit yoki xolestsit bilan qo'shilib kelganda yog'larni cheklash lozim. Gepatit bilan yara kasalligining qo'shilib kelganda esa lipotrop mahsulotlar, tvorog, bo'tqa, guruch, vitaminlarga boy mahsulotlar beriladi. Bu aynan parhezda e'tibor qaratiladigan jihatlar. Me'da 12 barmoqli ichak yara kasalligining farmakoterapiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ushbu slaydda demak, antatsidlar beriladi. Albatta, bu yerda gipersekretsiya hisobiga o'sha sekretsiyani neytrallash maqsadida keyin antibakterial terapiya o'tkaziladi. Bu ham o'sha helikobakteriyalarini yuqori irradiatsiyasi kuzatilganda albatta antibakterial terapiya o'tkazish kerak bo'ladi. Keyingi, demak, uchinchi gastro va sitoprotektorlar berilishi kerak bo'ladi. Bundan keyin aynan ta'sir qiladi H2 gistamina blokatorlar, M xolina blokatorlar. Bundan keyin o'sha vodorod kaliy antifaza ingibitorlari, ya'ni proton pompa ingibitorlari va undan keyin reparantlar, biostimulyatorlar va anabolik steroidlar berilib, o'sha me'da ichak yara kasalligi farmakoterapiyasi o'tkaziladi. Helikobakteriyalarga qarshi preparatlarga antibiotiklar kiradi. Bularga penitsilin qatori antibiotiklardan ampitsilinni olishimiz mumkin, makrolidlardan klatsidni olishimiz mumkin, tetratsiklin qatoridan doksatsilinni olish mumkin. Protozoy infeksiyalariga qarshi esa metronidazol, tinidazol vositalarini, demak, kiritishimiz mumkin ekan. Endi antatsidlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, antatsidlarga natriy gidrokarbonat, kalsiy karbonat, alyuminiy gidroksidi, almagin, fosfolyugil, VKR, VKLIN, гастал, глюсилак, малокс, миланта, делсид vositalari kiradi. Maloks ko'rib chiqadigan bo'lsak, maloks tabletka va flakonda suspenziya holida chiqariladi. Absorbsiyalovchi, o'rab oluvchi antatsid va protektiv xususiyatlarga ega. Fosfolyugilni ko'radigan bo'lsak, 20 va 16 grammli paketchalarda gel ko'rinishida chiqariladi. Milanta 200 mg tabletkalar holida chiqariladi. Almagil 170 ml dan flakonlarda ta'siri 3-5 daqiqada boshlanib, 70 daqiqada davom etadi, daqiqagacha davom etadi. Vikair burishtiruvchi antatsid, ich suruvchi spazmolitik ta'sirlarga ham ega. Endi antisekretor vositalardan H2 gistamin blokatorlardan ranitidin, bu 150 mg 300 mg qobiqli tabletkalar ko'rinishida va 2,5% 2 ml ampula eritma ko'rinishida chiqariladi. Samarasi simetidinga qaraganda 2 barobar yuqori. Oshqozon ichakda yaxshi suriladi. 1-3 soatda yuqori miqdorga erishiladi. 3-8 soat ta'sir davom etadi va buyraklar orqali 50% chiqib ketadi. Nojo ta'sirlariga bosh og'rig'i, tez charchashlik, terilarda qizilchalarni toshishi bilan demak namoyon bo'lar ekan nojo ta'sirlar. Endi famotidin o'sha guruhdan oladigan bo'lsak, ranitidin bu ikkinchi avlod hisoblansa, H2 gistamin retseptor blokatorlarni famotidin uchinchi avlod hisoblanadi. Bu ham antisekretor xususiyatga ega bo'lib 0,02 va 0,04 grammli tabletkalarda chiqariladi. Me'da sekretsiyasiga kuchliroq ta'sir etadi va gastroduodenal yara kasalliklarida yaxshi ta'sir ko'rsatadi.
Nizatidin bor, kengi o'sha guruhni kengi avlodi. Bu 0,15 va 0,3 gram kapsula. 4, 6, 12 milli flakonlarda eritma ko'rinishida ham chiqariladi. 24 soatgacha ta'sir davom etadi. Kuchli preparat hisoblanadi. Teri ajralishi, uyquchanlik, ko'ngil aynishi, transaminazalar faolligining ortishi bo'lgan nojo'ya ta'sirlarini berishi mumkin. Endi bu yerda vodorod kaliy antifaza ingibitorlari, ya'ni proton pompa ingibitorlari desak ham bo'ladi. Omeprazol, lansoprazollarni misolda ko'rib chiqsak, agar omeprazol meda parietal hujayralarida vodorod kaliy antifazani ingibitori sifatida ta'sir etib, proton nasos faoliyatini bloklaydi. Sitoprotektor ta'siri ham bor. Suspenziyani biosamaradorligi 30-35%, kapsulaniki esa 50%. Maksimal miqdorda 1-2 soatga erishiladi. Davomiylik 24 soatni tashkil etadi. Dispepsiyalar, bosh og'riq, bosh aylanishi, yelka sohasidagi og'riqlar, yo'tal kabi nojo'ya ta'sirlar chaqiradi. Sezuvchanlik yuqori bo'lganda, homiladorlikda, emizikli davrda, yosh bolalarda berish man etiladi. Amezni kumulyatsiya xavfi bo'lgani uchun trankvilizatorlar, tirishishga qarshi vositalar, biostatik augmentlar bilan ishlatib bo'lmaydi. Endi mana bu slaydda amez vositasi mana kapsulalarda ishlab chiqarilishi, aynan proton pompa ingibitori tasvirlangan antisekretor faollikka ega. Endi M xalinoblokatorlar, antisekretorlardan selektiv pirfenibramid, pirinzepimni olishimiz mumkin. Aynan selektivlariga M xalinoblokatorlardan. Pirinzepim 0,025, 0,05 gram tabletkalarda, 0,01 gram ampulada, porошок ko'rinishlarida ishlab chiqariladi. M1 xalino retseptorlarini falajlaydi. Adashgan nervni sekretsiyasini rag'batlantiruvchi ta'siri yo'qotadi. Shilliq qavatda qon aylanishini yaxshilab, sitoprotektiv ta'sir ko'rsatadi. 3-4 soatda qonda maksimal miqdorga erishiladi. 8 soatdan 20 soat ichida plazmadagi miqdori yarmiga kamayadi. Antatsit ta'siriga ega, shilliq qavat hujayralarini shikastlanishiga chidamliligini oshiradi. Endi gastroprotektorlarga dinolni, karbinoksolonni, mezoprostol, bismut, subsalitsilat, sukralfat vositalarini aynan gastroprotektorlarga misol qilib olishimiz mumkin. Shulardan mana dinol tasvirlangan slaydimizda. Dinol 120 mg qobiqli tabletkalarda chiqariladi. Helikobakteriyalariga qarshi, yallig'lanishga qarshi, burishtiruvchi ta'sirga ega. Nordon muhitda xilat birikmalar hosil qilib, himoya qobig'ini yaratadi. Sitoprotektor mexanizmlarini kuchaytiradi. Shilliq qavat chidamliligini oshiradi. Yara sohasida epidermis o'sishini rag'batlantiradi. Bu regeneratsiyani demak kuchaytiradi degan. Endi pepsin va pepsinogen faolligini pasaytiradi. Bundan tashqari salbiy ta'sirlariga allergiyalar, dispepsiyalar, uzoq muddat yuqori dozalarda ishlatilganda ensefalopatiya, chaqirishi mumkin o'sha kumulyatsiyalanish xususiyati hisobiga. Endi prostaglandinlar, mezoprostol kukuni misolida ko'rsak, 0,2 milligram faol modda saqlaydi. 0,2 milligramli tabletkalar ko'rinishida chiqariladi. Parietal hujayralar prostaglandin retseptorlari bilan bog'lanadi va antisekretor ta'sir ko'rsatadi. Shilliq qavati chidamliligini oshiradi, yarani bitishiga yordam beradi. Tez va to'liq so'riladi. Ta'siri 30 daqiqada boshlanadi, 3-6 soat davom etadi. Preparantlarga misol qilib metil Pintaksil, etadin, gastrofarm, ATF, biostimulyatorlar, anabolik steroidlarni misol qilib olishimiz mumkin. Helikobakterium pylori agarda endi mana shu yara kasallikni davolash uchun bir necha xil sxemalar mavjud, davolash uchun foydalaniladigan va bu aynan helikobakterium pylori topilgan bemorlarda
Sxemalar və helikobakteriyaları topilmagan bemorlarda ham bir necha xil sxemalar mavjud bo'lib, aynan ushbu slaydimizda helikobakteriyaları topilgan bemorlardagi sxemalar asosidagi davolash muolajalarini ko'rib chiqishimiz mumkin ekan. Birinchi sxemada aynan helikobakteriyaları topilmagan birinchi sxemamizda omeprazol bir kapsuladan 20 mg'ligidan kuniga 2 mahal og'iz orqali ertalab va kechqurun. Makrolidlardan klaritromitsin. Bu demak topilgan bemorlarda kechyapti. Sababi mana makrolid qo'shilyapti aynan. Klatsit bir tabletkadan 250 mg kuniga 2 mahal og'iz orqali dorilarni qabul qilish intervali 12 soatni tashkil etishi kerak. Metronidazol, trixapol yoki bir tabletkadan 500 mg kuniga 2 mahal ovqatdan keyin. Demak, bu birinchi sxema helikobakteriyalari bilan kechadigan yara kasalliklarida. Endi ikkinchi sxemamiz omeprazol plus metronidazol plus amoksisilin. Bir tabletkadan, ya'ni 1 gram bir tabletkalardan kuniga 2 mahal ovqatdan keyin berishga mo'ljallangan. Endi uchinchi sxemani ko'rib chiqadigan bo'lsak, pilorid, ranitidin, vismut, sitrat bir tabletkadan 200 mg'dan kuniga 2 mahal ovqatdan so'ng. Demak, pilorid vositasida ranitidin bilan vismut, sitratdan tarkib topgan bo'lib, bir tabletkadan, bir tabletkasi 400 mg'dan kuniga 2 mahal ovqatdan so'ng ichishga qabul qilinadi. Amoksisilin bir tabletkadan 1 gramli tabletkalarda значит 2 mahal yoki klatsit bir tabletkadan 250 mg'dan 2 mahal yoki tetratsiklin 2 tabletka 500 mg'dan kuniga 4 mahal ovqatdan so'ng qabul qilish uchun. Metronidazol bir tabletkadan 500 mg 2 mahal. Endi 4-chi sxemani ko'rib chiqadigan bo'lsak, 4-chi sxemamizda omeprazol plus metronidazol yoki tinidazol bir tabletkadan 500 mg 2 mahal, dinol bir tabletkadan 120 mg ovqatdan 30 daqiqadan so'ng. Tetratsiklin yoki amoksisilin. Keyinchalik ranitidin, ya'ni zontak bir tabletka 300 mg'dan 2 mahal. Yoki famotidin, gastrosidin bir tabletkadan 40 mg'dan 2 mahal yoki gastrostat bir tabletkadan 5 mahal bilan monoterapiya davom ettiriladi. Endi keyingi slaydimizda helikobakteriyalari topilmagan, boya topilgan bemorlardagi 7-ta sxemani ko'rib chiqdik. Bu esa helikobakteriyalari topilmagan bemorlarni davolash sxemalari qanday bo'lishi kerakligi to'g'risida bu slaydimiz. Va birinchi sxemada ranitidin bir tabletkadan 300 mg bir mahal kechqurun. Malox 1-2 tabletkadan ovqatdan 1 soat so'ng og'riq alyuminiy fosfat 1-2 paketchadan ovqatdan 1 soat keyin. Ikkinchi sxemamizda esa famotidin bir tabletkadan 1 tablet 2 tabletkadan 40 mg'dan 1 mahal. Malox 1-2 tabletka ovqatdan 1 soat keyin. Alyuminiy fosfat 1-2 paketcha ovqatdan 1-2 soat so'ng. Bu ikkinchi sxemamiz edi. Uchinchi sxemamizda esa sukralfat Venter yoki bu bir tabletkadan 1 gramdan 3 mahal yoki 2 tabletkadan 2 mahal monoterapiya holida. Keyinchalik yara qo'zg'alganda, qon ketganda, ulseragen dorilar qabul qilish shart bo'lganda yoki 60 yoshdan katta bemorlarda quyidagicha ushlab turuvchi monoterapiya o'tkaziladi. Omeprazol, ranitidin, Perenzipin vositalari orqali monoterapiyalar o'tkaziladi. Demak, oshqozon ichak yara kasalliklari, oshqozon va 12 barmoqli ichak yara kasalliklarida qo'llaniladigan dori vositalarimiz farmakoterapiyasi, demak, mana shu ma'lumotlardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.